Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men Elnur Abdurayimov, Osiyo chempioni, jahon chempionati sovrindoriman. 23 iyun xalqaro olimpiada kuni bilan O'zbekiston xalqini va sportchilarini chin qalbimdan tabriklayman. Sportchilarimizga faqat omad tilab qolaman. Oldinda kelayotgan Tokio olimpiada o'yinlarida inshaalloh yanada birgalikda hammamiz bir bo'lib O'zbekiston xalqini xursand qilib, davlatimiz bayrog'ini yuqori ko'tarib, albatta olimpiada o'yinlarida yanada shu g'olibliklarni qo'lga kiritib, xalqimizni va prezidentimizni xursand qilamiz. Barchani xalqaro olimpiada kuni bilan tabriklayman.